Vladimir Putin müsəlmanlarını təbrikladı. Hayit namazı Rusiya telekanalında onlayn efirge uzatıldı. Çegaraga yana borayotgan o'zbekistonliklar ortga qaytarilmoqda. Rossiya Ichki ishlar vazirligi muhojirlarni ogohlantirdi. Zelenskiy esa ketgan migrantlarning qaytib kelmasligini aytdi. Koronavirusga chalingani taxminlanayotgan Ramzan Qodirov video murojaat e'lon qildi. Tafsilotlar bilan BBC O'zbek xizmati. Rossiya prezidenti Vladimir Putin musulmonlarni Ramazon hayiti bilan tabrikladi. Ushbu bayram qutlovi Kremlning rasmiy saytida e'lon qilindi. Tabrikda musulmonlar jamoasining faolligi, mamlakatdagi ahillik, tinchlikning barqarorligida hissasi katta ekanligi ta'kidlandi. So'nggi 10 yillar davomida Moskva ko'chalarini to'ldirgan musulmonlar poytaxtdagi karantin tartibi bois hayit namozini uylarida o'qidilar. Ammo bu bilan Rossiya masjidlari bo'sh qolgani yo'q. Taniqli diniy ulamolar, muftiylar va shayxlar masofa saqlagan holda bayram namozini ado etishdi. Moskva jami masjididagi hayit namozi Rossiya birinchi telekanalida onlayn efirga uzatildi. Bu Rossiyadagi 20 milliondan ziyod musulmonlar uchun Ramazon hayitiga munosib qo'llov bo'ldi. Rossiya Qozog'iston chegarasida to'plangan mingdan ortiq o'zbekistonliklar vatanga qaytarilgandan so'ng u yerdagi mahalliy hukumat tomonidan tashkillashtirilgan chodirlar yig'ishtirilgan. O'zbekiston tomonidan karantin paytidagi bu o'tkazish bir martalik ekanligi ta'kidlanganiga qaramay, hududga yana 300 ga yaqin o'zbekistonliklar borgan. Mahalliy politsiya bu muhojirlarning hujjatlarini tekshirib, noqonuniy holatlarni aniqlamoqda. Shu bilan birga, migrantlarning ortga qaytarib yuborilishi talab etilmoqda. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi Facebookdagi rasmiy sahifasida 18 va 19 may kunlari o'zbekistonlik migrantlarning Rossiya-Qozog'iston chegarasi orqali O'zbekistonga olib ketilishi istisno tariqasida amalga oshirilganini takroran ma'lum qilgan. O'zbekistonning Qozon shahridagi bosh konsulligi ma'lumotiga ko'ra, Samara viloyati hukumati ushbu fuqarolarni sanoat obyektlarida ish, yotoq joy va oziq-ovqat bilan ta'minlashga tayyorligini bildirgan. Ammo to'plangan vatandoshlarimizdan faqat 25 nafari ushbu taklifni qabul qilgan bo'lsa, qolganlari hamon Balshaya Chernigovka tumani hududida qolmoqdalar, deyiladi xabarnomada. Shuningdek, Rossiya hududida bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolaridan Rossiya-Qozog'iston davlatlararo chegarasini kesib o'tish nuqtalariga borishga urinmasliklari, yashash joylarida qolishlari va karantin choralariga qat'iy amal qilishlari so'ralgan. Aprel oyida Rossiya prezidentining qaroriga ko'ra mehnat muhojirlarining hujjatlari 15 iyunga qadar avtomatik uzaytirilgan, patent to'lovlari vaqtinchalik bekor qilingan edi. Joylarda ish beruvchilar va ayrim politsiya xodimlarining noqonuniy talablari ortidan migrantlar hamon patent soliqlarini to'layotganliklari holatlari aytilmoqda. Shu bois Rossiya Ichki ishlar vazirligi rasmiy saytida yana bir marta patentlarning muddati 15 iyungacha uzaytirilganini ta'kidladi. LDPR partiyasi yetakchisi Vladimir Jirinovskiy bugungi og'ir sharoitda Rossiyani tark etgan mehnat muhojirlarini mamlakatga qayta kiritilmasligini taklif qildi. Jirinovskiyga ko'ra, ularning ish o'rinlari ishsiz qolgan rossiyaliklar uchun saqlanishi lozim. Ko'plab migrantlar ketishdi, ularning qaytishini cheklash kerak. Hozir o'zimizda ishsizlar ko'paygan. Bizning fuqarolarimiz uchun ish o'rinlari bo'lishi kerak, dedi partiya yetakchisi. Rossiyalik tadqiqotchilarga ko'ra, Moskvada 500 000dan ziyod mehnat muhojirlari ish va daromad manbaidan ayrilgan. Ranhix ijtimoiy tadqiqotlar markazida Yevgeniy Varshavi rahbarligida o'rganilgan holatga ko'ra, migrantlarning 32% moskvaliklarning esa 17% Moskvadagi karantin cheklovlari bois ish o'rnini yo'qotgan va oylik daromadsiz qolishgan. Rossiya hukumatining migrantlarni qo'llash uchun ko'rgan choralari, jumladan patent to'lovining vaqtincha bekor qilingani va hujjatlardagi yengilliklar bu muammolarning yechimi bo'la olmagan. Migrantlarga asosan xayriya fondlari va ko'ngillilar yordam bermoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Checheniston prezidenti Ramzan Qodirovning COVID-19 ga chalingani eng ko'p muhokama etilayotgan mavzulardan biri bo'lib qolmoqda. 21 may kuni TASS va Interfax o'z manbalariga tayanib, Ramzan Qodirovni koronavirus taxmini bilan Moskva shifoxonasiga yotqizilganini xabar qilishgan edi. Bir necha kun davomida qator Rossiya ommaviy axborot vositalari prezidentning salomatligi yaxshilanayotgani, ammo hali kasalxonada shifokorlar nazoratida qolayotganini yozishgan. Ammo mahalliy hukumat bu ma'lumotni rad etgan. 23 may kuni kechki payt Ramzan Qodirovning Telegram kanalida musulmonlarni Ramazon hayiti bayrami bilan tabriklagan video murojaati e'lon qilingan. Video Grozniy ko'chasida masjid tomon ketayotgan holda telefonga tasvirga olingan, ammo Ramzan Qodirovning o'zi ko'rinmagan.